quyoshning baland va yuksakda porlashi ko'klamu yozdan xabar berganidek uning quyi inishi kuz va qishdan darakdir. Podshohning o'z saroyidan chiqmay adolat ko'rsatishi saltanatning eng chekkasi yu pana pastqam kulbalarida ham adolat qaror topishini shubhasiz ta'minlaganidek jismdagi bir parça go'shtning salomatligi butun vujud sihatini kafolatlaydi. Bu bir parça go'shtni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ogoh bo'ling, u qalbdir degan edilar. Ko'plab orif zotlar qalbni inson jismining sultoni ekanligini ta'kidlaganlar. Qalb ham ruh kabi Allohning sirlaridan bir sir bo'lib, u haqda chuqur ketish mumkin emas. Ammo qalbimiz holatini idrok etish, qalbimizni tanish har birimiz uchun eng dolzarb vazifa. Qalb arabiy so'z ma'nosi aylanib o'zgarib turuvchidir. O'zbek tilida qalbni ko'ngil deb ataymiz. Ko'ngilning makoni ko'ksimizning chap tomonidagi yurakda joylashgan. Ko'ngil murakkab xilqat. Anglab bo'lmas jumboqdir. Mumtoz adabiyotimizda, xususan Alisher Navoiy rahmohullohning asarlarida ko'ngilni idishga, ko'zaga, jom qadahga qiyoslanadi. Uning ichi turfa tuyg'ular ila to'lib toshgan. Ko'ngil o'z holatini insonga sezdirmay o'zgartiradi. Zerikish, quvonish, qayg'urish, sevish, nafratlanish, qo'rqish, kibrlanish, faxrlanish, ajablanish, hayratlanish, jo'shish, muzlash, hapqirish kabi o'nlab, yuzlab holatlar borki, bularning hammasi insonning harakatlarini boshqaradi. Achchiq gap eshitsak, haqoratlansak, tahqirlansak, qochganimiz haqiqatga yuzlashsak, yaqinimizdan ayrilsak, kimnidir ko'rishni istasak, kimnidir ko'rishni istamasak, kimdir bizni changalada siqayotgandek tuyuladi. Bu ko'ngilning bir holati xolos. Goho boshqalarning yutug'idan g'ashlanamiz, g'azabimiz keladi, hasadimiz qo'zg'aydi, rohatlarimiz manbayini izlaymiz. Ko'ngilning bu qadar beqarorligi insonni toliqtiradi. Xilma-xil hissiyotlarni bosish yoxud jo'shishni istayotgan, ammo uyg'ona olmayotgan tuyg'ularni to'lqinlantirish uchun har xil ishlar qilamiz. Bu ishlarimiz jismimiz uchun xavf tug'dirsa-da, undan qaytmaymiz. Aslida bu jilovlanmagan ko'ngilning qiynalishidir. Inson o'z ko'nglida mavjud o'zgarishlarning, aylanishlarning sanoq va chegaralarini bilishi juda foydalidir. Bu nafs va ko'ngil orasidagi farqni ajratish ilmidir. Ko'ngil faqat o'z Robbisini, uni ism va sifatlari bilan mukammal taniganda, anglaganda taskin topadi. Bu iymondir. Qur'onda Alloh taolo ya ulul albab deb xitob etadi. Biz buni ey aql egalari deb ifodaladik. Albabning birligi bo'lmuş lub ko'ngilning ichidagi bir narsadir. U miyani makon qilgan asosiy ishi fikrdan iborat, aql emas. Robbisiga bo'lgan ehtiyojni, Robbisiga bog'lanishni, Robbisi qoshida taslim bo'lishni, Robbisini sevib, uning sevgisi ila sharaflanishni taskin
topishni istaydigan narsa aynan lubdir. Uni kashf etish, uni Robbisiga bog'lanishi uchun mo'min inson nafsini sindirishi, ongini bu yo'lda safarbar etishi lozim. Shu oxirgi chiziq, shu yerda to'xtaymiz. Bundan ortig'i chalkashlikka yetaklaydi. Alloh amr etgan ish ibodatdan mashg'ul bo'lar ekanmiz. Ko'nglimizni butkul unga qaratamiz. Bu masalada ilm olish sharti yuzaga keladi. Agar ko'ngil ichidagi kibr, hasad, maqtanish, g'azab, qahr, faxr tuyg'ulari qo'zg'alar ekan, Allohning zikri va so'zi ila ularni yengishni o'rganmoq kerak. Bu ulkan bir malaka hisoblanadi. Allohim, qalbimizni diningda sobit, to'atingda tasarruf et. Ko'nglimizni har qanday gunohkor xayol va vasvasadan, shirk ofatidan omon saqla.